Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Oldimizda muhim palla qish mavsumida aholi uchun zarur sharoitlarni yaratish, ijtimoiy soha obyektlari hamda muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarining barqaror faoliyat yuritishi uchun oldindan puxta tayyorgarlik ko'rish, iste'molchilarni energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash hamda mavsumni betarafot o'tkazish katta ahamiyatga ega. Bu borada muhtaram prezidentimiz, hukumatimiz hamda viloyatimiz hokimi tomonidan biz rahbarlari aniq vazifa va topshiriqlar belgilab berilgan. Tumanimizda mazkur topshiriqlardan kelib chiqqan holda tizimli ishlar, chora-tadbirlar amalga oshirildi. Bugungi kunda barcha soha kuz-qishga shay holatga keltirildi. Kuz-qish davrini barqaror o'tkazish, aholi va ijtimoiy soha obyektlarini uzluksiz yoqilg'i energetik resurslar bilan ta'minlash, shuningdek mavjud imkoniyatlardan tejamkorlik bilan foydalanish bo'yicha tumanimizdagi har bir tashkilot va bo'lim rahbarlari ham hisobot berishdi. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, biz o'tgan yillar davomida yo'l qo'yilgan kamchilik va muammolarni jiddiy tahlil qildik. Kommunal tizim va barcha rahbarlarning shaxsiy mas'uliyati va javobgarligini oshirdik. Tumanda kuz-qish mavsumini betarafot o'tkazish, jumladan ko'p qavatli uy-joy fondi, suv ta'minoti, elektr va gaz tizimini hamda ijtimoiy soha obyektlarini mavsumga tayyorlash, tabiiy gaz bilan ta'minlanmagan aholi xonadonlari hamda ijtimoiy soha obyektlariga ko'mir va suyultirilgan gaz mahsulotini yetkazib berish bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirildi. Joriy yilda mavsumga tayyorgarlik ko'rish jarayonida 4 ta asosiy yo'nalish belgilab olindi va dasturda belgilangan tadbirlar amalga oshirildi. Birinchi yo'nalish 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumida tuman iste'molchilarini yoqilg'i energetika resurslari bilan barqaror ta'minlash yuzasidan ko'rilayotgan choralar hamda muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari, elektr, gaz, suvni tayyorlash, elektr va tabiiy gazni iqtisod qilish choralari ko'rildi. Ikkinchi yo'nalish uy-joy fondini kuz-qish mavsumi tayyorlash ishlari amalga oshirildi. Uchinchi yo'nalishda ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish mavsumi tayyorlash ishlari yakuniga yetkazildi. To'rtinchi yo'nalish bo'yicha ijtimoiy soha obyektlari va aholini ko'mir mahsuloti va suyultirilgan gaz bilan ta'minlash masalalariga e'tibor qaratildi. Elektr energiya ta'minoti bo'yicha tumandagi jami 6294 ta, shundan 5592 ta aholi, 702 ta ulgurji iste'molchilarga kuz-qish mavsumida bir maromda elektr energiyasi yetkazib berish bo'yicha dastur doirasidagi tegishli ta'mirlash ishlari olib borildi. Jumladan 904 kilometr elektr uzatish tarmoqlari, 20 ta transformator punktlarida mukammal ta'mirlash ishlari to'liq yakunlandi. Bundan tashqari davlatimiz rahbarining tashabbuslari asosida mahallalarda elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida ajratilgan 210 million so'm mablag'lar hisobiga ushbu hududlardagi 2 ta transformator punktlari yangidan o'rnatildi va 2 ta transformator katta quvvatlisiga almashtirildi. Buning natijasida ushbu mahallalardagi 200 ta xonadonlarning elektr ta'minoti yaxshilandi. Qoraqalpog'iston tuman elektr ta'minoti korxonasi tomonidan tumanda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatlarni tezkorlik bilan bartaraf qilish maqsadida jamiyatning 15 nafar ishchi xodimlari jalb qilingan holda 3 ta avariya brigadalari tashkil qilindi. Brigadalar uchun 4 ta avtomashina, 1 ta maxsus texnikalar shay holga keltirildi. Korxona omborlariga 3 ta transformator punktlari, 1 tonna transformator moyi, 0,2 kilometr kabel, 0,2 tonna sim, 10 dona mufta, 10 dona tayanch ustunlar hamda 21 dona boshqa materiallar zaxirasi yaratildi. Tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha bugungi kunda tumanda 5466 ta, shundan 5322 ta aholi, 144 ta ulgurji tabiiy gaz iste'molchilariga kuz-qish mavsumida bir maromda tabiiy gaz yetkazib berish maqsadida rejalashtirilgan 2 kilometr gaz tarmoqlari rekonstruksiya qilindi. 9 ta gaz taqsimlash punktlarida mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. 27,5 kilometr gaz quvurlarida bosim ostida sinash va tozalash ishlari bajarilib, 44,6 kilometr yer osti gaz quvurlari holati tekshirildi hamda 26,3 kilometr quvurlarini tartibga keltirish, bo'yoqlash ishlari to'liq bajarildi. Qoraqalpog'iston tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan qish mavsumida tabiiy gaz tizimida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatlarni tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida 1 ta avariya brigadasi tashkil qilinib, 2 ta maxsus avtomashinalar, 2 ta gaz payvandlash hamda 1 ta elektr payvandlash apparatlari shay holga keltirildi. Shuningdek, omborda
386 metr turli diametri gaz quvurlari, 6 dona zulfin, 50 dona jo'mrak, 6 kilogramm bolt va gaykalar, 10 kilogramm himoya o'rami, 10 kilogramm elektrod, 30 kilogramm karbid hamda 50 dona atvodlar zaxirasi yaratildi. Ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha ichimlik suvi tarmoqlarini mavsumga tayyorlash bo'yicha dastur doirasida Osiyo infratuzilma investitsiyalar banki ishtirokida 1.8 million AQSh dollari mablag'lar hisobidan tumandagi Bo'zachi, Navbahor va Jarqoq suv tarqatish inshootlari foydalanishga topshirildi. Bundan tashqari 9 km masofada ichimlik suvi tarmoqlari qurildi va rekonstruksiya qilindi. Natijada aholining ichimlik suv ta'minoti yaxshilandi. Jumladan shu vaqtgacha tashima suv bilan ta'minlanib kelingan Toshquduq aholi punktiga qadar 7 km quvur tortilib, 52 ta xonadonga ichimlik suv ilk bor kirib keldi. Shuningdek, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatlarni tezkor bilan bartaraf etish maqsadida barcha zarur bo'lgan materiallar zaxirasi yaratilib, texnikalar shay holatga keltirildi. Ko'p qavatli uy-joy fondini kuz-qishga mavsumga tayyorlash bo'yicha dastur doirasida tumandagi jami 10 ta ko'p qavatli uy-joylarni ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda barcha uy-joylarni ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazildi. Jumladan 3 ta uylarning tom qismi, 10 ta kirish yo'laklari, bitta uyning yerto'la va ichki muhandislik kommunikatsiyalari, 3 ta uylarning fasad qismi, 6 ta elektr taqsimlovchi shitlar ta'mirlandi hamda 5 ta kod qulfi temir eshiklar o'rnatildi. Qish mavsumida ko'p qavatli uy-joy fondining ichki muhandislik kommunikatsiya tizimlarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatlarni tezkorlik bilan bartaraf qilish maqsadida barcha boshqaruv servis kompaniyalariga zarur bo'lgan materiallar zaxirasi yaratib berildi. Tumandagi ijtimoiy soha muassasalarining qish mavsumiga tayyorgarligini o'rganish hamda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilish maqsadida ishchi guruh tashkil qilgan holda tumandagi barcha ijtimoiy soha muassasalari to'liq o'rganilib, aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Tumanning Toshquduq aholi punktidagi aholi iste'molchilariga kuz-qish mavsumi uchun jami 16 tonna ko'mir yoqilg'isi jamg'arish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda aholi iste'molchilariga to'liq yetkazib berildi. Suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha tumanning Toshquduq aholi punktidagi aholi iste'molchilariga kuz-qish mavsumi uchun jami 36 ta xonadonga Kogon tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan suyultirilgan gaz yetkazib berilish yo'lga qo'yildi. Aziz qarorbozorliklar, ma'lumki har yili kuz-qish mavsumi yangi sinov va mas'uliyatlarni olib keladi. Bu esa biz rahbarlarning zimmasiga yuklangan yanada muhim vazifalarni yuklaydi. Shuni unutmaslik kerakki, bugungi har bir harakatimiz, amalga oshirayotgan ishlarimiz mavsumni ko'ngildagidek o'tishiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Tumanda 2025-26 yil kuz-qish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rish hamda iste'molchilarni energiya resurslari bilan uzluksiz ta'minlash bo'yicha barcha tashkiliy choralar ko'rildi. 24/7 rejimda shtab faoliyati yo'lga qo'yildi. Aholiga va ijtimoiy soha obyektlariga zarur miqdorlarda yoqilg'i energiyasi resurslariga yetkazib berish bo'yicha muntazam ravishda mahallabay tizimida o'rganishlar olib borilib, ajratilgan resurslarni bir maromda yetkazib berilishi ta'minlanadi. Albatta, bunda deputatlarning, faollarning yordami, jamoatchilik nazorati kerak bo'ladi. Kuz-qish bu barchamiz uchun sinovli, ammo hamjihatlikda o'tadigan mavsum. Biz mutasaddi idoralar bilan birgalikda barcha sohani, kommunal tizimni kuz-qishni betalofat ko'ngildagidek o'tkazish uchun bor kuchimizni safarbar etamiz. Lekin eng katta kuch siz tumandoshlarimizning mas'uliyati va qo'llab-quvvatlashidir. Keling, hammamiz hamjihatlikda bir-birimizga yordam berib, mavsumni tinch va yuqori darajada o'tkazaylik. Olijanob xalqimiz bu yo'nalishda ham tajriba namuna ko'rsatishiga ishonaman.